o'tiribman endijim. Keksa onam yonida. To'yga men ham borardim, birovim chiqib qoldida. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulformatsion dasturi. Mikrofon qarshida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon. Ey, hurmatli tushunmaydiganlar. Yulduz Usmon degani bu yulduz bo'lmoqchi Usmon degan ma'noda keladi. Yulduz Usmonovaga buni umuman aloqasi yo'q. Seriyozni da. Assalomu alaykum azizlar. Biz boshladik. Hurmatli kasbdoshlar. Mana biz va nihoyat korrupsiyani yo'q qilish uchun kurashga otlanmoqdamiz. Bizning rivojlanishga eng katta to'sqinlik qilayotgan korrupsiya hisoblanadi. To'g'ri. Buyuk Xitoy devoridan ham katta bir to'siqdir. To'g'ri. Boshliq. Shuning uchun korrupsiyani yo'q qilamiz. Yashang. Biz korrupsiyani ildizini quritamiz. Yashang. Mana ular. Mana korrupsiyani yo'q qilamiz. Hamkasblar, kimdan boshlaymiz? Pastdan boshlay qolaylik. Bo'ldi. Pastdan. Oldiyev. Juda katta korrupsionerlardan biri. Birinchi bo'lib shuni quritishimiz kerak. U mahallaga borib bir donagina spravka olasiz-ku, 1200 so'm berib, 1.5. O'shalarni ham hammasi Oldiyev oladi. Kulib turishini qara, kulib turishini qara buni, kulib turishini qarang. Qanday vijdoni qiynalmaydi? Ko'rsang buni kulib turgani, ko'rgan sari pora berging keladi. Xo'jayin. Ha, nima? Au, qilasan. Oldiyev sizni lavozim ko'tarilishingizga yordam berganlar-ku. Oldiyevmi? Ha, shunaqa. Meni ham? Ha, xo'jayin. Shu darajaga yetishingizga hissasi bor. Ye? Xato qilishibdi-ku bo'lmasa. Ayyashang. Hop. Azlar davom etamiz. Korrupsiyani yo'q qilishda davom etamiz. Mana. To'laganov. Bu ham katta korrupsionerlardan biri. To'laganov. Shuni yo'q qilamiz. Xo'jayin. Bu ham ha nima? Uni olmaydi. Nima uchun olmaydi? To'laganov Oldiyevning qaynotasi bo'ladi. Oldiyevning qaynotasi? Ay. Aniq. Aldamayman xo'jayin. Yana adashibdi-ku bular. Uchiga chiqqan poraxor Bek Temirov. Laqabi Malla. Ey, bu boshliq. Nima hayot tomog'ingni qirasan? Bu Oldiyevning sinfdoshi-ku. Sinfdoshi? Ha, Malla sinfdoshi. Juda ham qalinmi? Orasidan qil o'tmaydi. Qil o'tmaydi. Oqibatli. Oqibatli. Qiyomatli do'st. Qiyomatli. Ha. Ehtiyot bo'ling. Demak, bunda ehtiyot bo'lamiz. Ehtiyot bo'ling. Ha, azizlar. Mana haqiqiy korrupsionerlardan biri. Iye? A bu meni pochamku. Iye? Iye. Kim qo'ydi buni bu yoqqa bu rasmini? San qo'yding? Kim qo'ydi? Mana qo'ydi. Pochamku. Rasmlar ichida bor ekan, yopishtirib qo'yinglar. O'zingni yopishtiraman men seni. Uzr xo'jayin, uzr. Iye, bocha. Boja, o qaynonamiz sevimli kuyov ya. Ya. Demak, davom etamiz. Mana Nagliyev. Nagliyev. Mayda olinadigan barcha pora korrupsiyalarda hammasi borib shunga tushadi. Xo'jayin. Sal pastroq gapiring, ehtiyot bo'ling. Devorda ham quloqi bor, pastroq gapiring, ehtiyot bo'ling. Nimaga u bo'lmaydi buni? Oldiyevning tog'asining jiyani bo'ladi. Jiyanlardan. Jiyan Oldiyevni. Ye, jiyan. Ha. Bo'ldi. Tushunarli. Mana buni ham betini teskari qilamiz. Demak, davom etamiz. Azizlar, ikkita asosiy kuch qoldi bizda. Mana bu. Ko'ryapsizlarmi? O'rta boshliq. Ha. Bu o'ta xavfli. Bu hammasini tankasi. Bunga tishimiz o'tmaydi. Hammani tankasi shumi? Ha, to'g'ri, shunda. Chappa qilib qo'yavering. Ko'rinishidan buni ham. Jiddiy odam o'xshab turibdi. Ehtiyot bo'ling. Xo'p, azizlar. Demak, davom etar ekanmiz. Mana shularni hammasini puli borib, mana buni Amudaryo, buni Sirdaryo deylik. Suv borib, orolga quyiladi.
Boshliq. Familiyar nima ekan? Bosarov. Ey. Ey, boshliq. Kim qo'ydi buni? Mana bu qo'ydi. Ey. Ey, nima sanlarga kallang ortiqchalik qilyaptimi? Bolalaringni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Sanchi. Ha, ey, toza uylangansan, xotining yaxshi ko'rasanmi? Ha, yaxshi ko'raman. Sanchi. Ha. Qarindoshlaringga kerakmisan? Kerakman, kerakman. Ha? Tinchlik kerak. Agar joning ortiqchalik qilayotgan bo'lsa, ayt. Yo'lda to'satdan bir zilpil kelib, mana berlaringni bunday shilib ketadi. Yo'q, unaqa bo'lmasa. Qiron joning tindalanishini xohlayapsanmi? Kerakmas, kerakmas. Ye? Kerakmas. O'rta boshliq. Tinchlik xohlayotgan bo'lsang, tinchlik kerak. Ye! Ana, zo'r bo'ldi, ana. Siz to'g'ri yo'ldasiz, xo'jayin. Rahmat. To'g'ri yo'ldaman. Mana azizlar. Demak, korrupsiya bilan ham kurashib, kurashdik. Bo'ldi. Shunday, shunday. Endi bizni bugungi kun tartibidan o'rin olgan eng katta mavzuyimiz azizlar. Obodonlashtirish. Mana shunga lekin xo'jayin jiddiy qarashimiz juda ham. Ko'pchilik keyingi paytda hasharlarga chiqmay qo'ydi. Jiddiy qarashimiz kerak. Bilan ishlasak bo'ladi. Obodonlashtirishga jiddiy qarashimiz kerak, to'g'rimi? Oqibat yo'qolib ketyapti. Hashar xalqqa yarashar deydi. Voy, o'lmang, o'lmang. Mana shunday chiroyli-chiroyli gaplarimiz bor. Chiroyli-chiroyli naqllarimiz bor. Davom etamiz. Hazil. Hazilning tagi zil. Yoxud joni uzilishiga bir baxya qolgan erkakning taqdiri. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Nima sovg'a qilsam bo'larkan, qo'pinga bayramga. Kutilmagan sovg'a qilishim kerak-da. Nima qilsam ekan, ha? Bir umr esdan chiqmaslik kerak-da. Ha! Xotin. Man boshqasini sevib qoldim. Endi san bilan yashamay man. Hurmat bilan ering. Yo, qulam qo'yib beray. Endi bekinamanda. Siyomka qilib turaman, qanaqa ahvolga tusharkin, ustidan bir umr kulib yuraman. Qayoqqa bekinsam ekan, ha? Hozir. Yo, bu yoqqa bo'lmaydi, hozir bu yoqni ko'raychi. Hozir, bu yoqlardan ham topa oladi. Hozir. Qayoqqa ekan, ha? Bu yoq ham bo'lmaydi. Dadasi. Ura, ketadi, ketadi. Men ham ketaman. Ura, ura, mas, mas. Ura, ura, ketaman. Alo. Assalomu alaykum jonim, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, jonim, bilasizmi? Biz anchadan beri kutib yurgan ish bo'ldi. Erim ketib qoldi. Qattasiz, hozir boraman yoningizga. Bo'ldi, pasportimni ham olaman. Xo'p, bo'pti. Bo'pti jonim, charchamang. Xo'p. Nay, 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 nay. Jonim dedimi? Asalim pasport olib boryapman dedimi? Asalim dedimi? Voy ahmoq. Sanga shu kerakmidi? Nima qilib qo'ydim? Ahmoq, nima qilib qo'ydim? Nima? Dadasi xontaxtay tagidan oyog'iz ko'rinib turibdi. Man nonga tushib ketdim. Xontaxtani tagidan oyog'iz ko'rinib turibdi.
ahmog'i. Kim xotinga ham azil qiladimi? Ha, jinni ya. Ha, xudoga shukr. Ha, erkak o'yindan o'ch chiqdi. Olovning sehrli chiroqda faqat jinlar yashaydimi? Yo'q, unda boshqalar ham yashar ekan. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Chiqay. Chiqmaydimi? Chiq. Ha, mana bitta fikr bor. Bolg'a olib kelaymi? Shuni yonaman chiqarib tashlaysan. Ey, jinnimisan? Urib o'ldirib qo'ymaylik yana. Chiq. Ma, hozir seni ishqalaysan. Qancha ishqaladim hozir mana? 1 soat ishqaladim. O'zingni olding-ku. Ha, ey, qo'llarim yara bo'lib ketdi. Ishqalat navbat bilan. Ey, qo'shiq aytsam-chi? Ay, ay. Chiq, chiq. Yorim chiq. Jigit ko'nglin sindirma. Ishqalat qo'shiqda unaqangi to'g'ri aytmagin-da. San'atkor deb o'ylaydi, chiqmaydi. Buzib aytgin. Sen sarasa qilasan ko'ngil. Chin ha chiq. Yorim chiq. Chin ha bekorchi ish yapmaslar. Chin ha chiq. Boshqa ish topmadingmi? Nima qilyapsanlar? Ko'rmayapsizmi? Ish qilyapmiz, ko'rmayapsizmi? Nimaga ish qilyapsan buni? Deputat kirib ketgan buni ichiga. Deputat? Ha. Qop-qop va'dalarni berib kirib ketgan. Men qara, buni ishqalaganing foydasi yo'q. Keyingi saylovda o'zi obvezatlini chiqaradi. Biz keyingi saylovgacha kuta olmaymiz. Ishqalab ishqalab tur. Ey, assalomu alaykum. Ha, hormaylar, bekorchilar. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Tinchmi? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi. Nima qotiribsizlar? O'tgan kelganlar g'iybat qilyotirsizlarmi? Bitta onasiga chiqib olib. Qanaqa g'iybat? Ko'rmayapsizmi? Ko'z ishqayapti. Ishqalab o'tiribsiz-ku. Yaxshi. Boy aka? Ho'v. Boy aka? Ho'v. Mana shu loy ko'chadan o'tish joningizga tegmadimi? Har kuni 5-6 marta o'tib qaytasiz. Abir shu yerda asfalt qilib qo'ysiz. Xalqqa yordamingiz tegmasmidi? Yaxshi bo'laydi. Ha, shunday qiling. 50 marta o'tib qaytasiz. Endi 50 marta. Vaqt yurishardi. Ha. Men qaralaring. Ha. Nima men pulim hisob-kitob qilasanlar? Indamasa? Yo, meni bekorchi pulim yopdimi ko'chada? Ko'chadan pul sipira olayapmanmi? Boy aka, xo'p. Shuncha kvartirangiz bor Toshkentda. 6 ta aptekangiz bor, 3 ta kafeingiz bor. A shular qaysi pulga kelyapti? Qaysi pulga kelyapti? Xalq puliga kelyapti. Yo'q, xalqda buncha pul yo'q. Xalqda buncha pul bo'lmasa, qaydan olyapsiz buncha pulni? Budjetdan olyapman. Budjetdan? Ha. Qaysi budjetdan? Qaynotamning budjetidan-da. Ha. Indamasa, rahmatli qaynotamdan xotinimga 2 ta ko'za tilla qolgan. Birovni pulini sanamasa, ko'zalaringni ishqallaring. Lekin asfalt qildirib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Yomon bopladilik. Ko'zani ishqala. Aralashma. Chiqa, chiqa, chiqa. Boya qo'shiqda aytamizmi? Ay, chiqa, chiq. Yonim chiq. Chiqa, chiq. Yo, chiq. Keyingi saylovgacha kuta olmaymiz. Qorni to'qni qorni och bilan nima ishi bor? Chunki uni boshqa ishi bor. Avvallari qizlar yuzlarini ro'molda to'sishardi. Hozir desa qizlar planshet bilan to'sishyapti. Prikolni. Da. Assalomu alaykum, qo'shni, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr, sizda bir ishim bor edi. Xizmat qo'shdim. Lampochkamiz kuyib qoldi, shuni qo'yib bering. Ha, elektrik chaqiring, mani vaqtim yo'q edi. Iltimos, qo'yib bera qoling. Iltimos. Yura qoling. Yo'q, qo'shni. Yuring, qo'shni. O'z almashtiring shuni. Yura qoling endi. Obbo. Xotinim yomonda. Komolaxon kuyib qoldi bu lampochkalaringiz. Kuyib qoldi. Sizga ham rahim kela, to'g'risi bor-u. Uyda bir erkak bo'lsa, mana bunaqa ishlarni qilsa, ayol boshingiz bilan qanday qilasiz? Lekin mana shunda og'ir kuningizda biz qo'shnilar erkaklar yaramasak, kim yaraydi? To'g'rimi? To'g'ri. Bering lampochka. Mana. Ha. Meni sizning xotiningizga havasim keladi. Nimasiga havasim keladi? Mana o'zimni havasim kelmaydi o'zim xotinimga. Sizdek zabardast, pul toparman, ham chiroyli eri bor-da sizni xotiningizni. Bilasizmi haligi Kamola? Mani-chi? Xotinimni rashki yomon. Iltimos. Biram ko'rkam yigitsiz. Chalg'itmang, bo'lib qolsam. Keyin iltimos chalg'itmang. Qo'lingizdan faqat lampochka qo'yish keladimi? Yo'q. Gapni ham o'ldirdingiz bor-u, nima deyapsiz? Nima shu erkak shu bo'y bastim bilan bitta lampochka tuzatish keladi qo'ldan deyapsizmi? Ey, mani qo'limdan gaz tuzatish keladi.
santexnik ishlari keladi. Eshik romlarni to'g'irlash keladi. Mani qiralarim ko'p mana. Sizda ham. Vannani ham tuzata olasizmi? Vannani? Vannangizam buzuqmi? Buzilib qolishi mumkin-da, har ehtimolga qarshi. Ha, buzilmaganmi? Yo'q. Va xavotir olmang. Buzilsa to'g'irlab beraman. Xotiningiz qayerda? Xotinim? Xotinim nima qilasiz? So'rayapman-da. Yomon anavu kuni bittasi esimiz yozibordi-da ishxonadan. Ishni ichida boshlanadi. Hamma nechiga yig'layapti deb. Borib o'sha xotinni sochlarini guldi. Qo'shni Natasha bordi-ku. Tepada turadigan. Natasha. Ana shu Natasha ko'chib ketib qutuldi. Bildingizmi? Ko'chib ketganini. Ana shu xotinim dastdan ko'chib ketdi. To'g'ri qiladi-yam. Nimaga? Mani sizdaqa erim bo'lganda ko'chaga ham chiqarmasdim. Iltimos, Komola. Men sizga aytayapman, meni chalg'itmang. Komosh, iltimos, qo'shni, xotinim rashk yo'mo. Kim? Mehmon kelish kerakmi? Hozir eshikni ochib kiraman. Xotiningiz? Nima? Xotiningiz? Hazillashmang. Kim? Xotiningiz. Hazillashmang. Och eshikni. Endi nima qilamiz? U yoqqa bormang. Yechib ketasiz. Panjaraga balo bobi qo'yib. Voy, oyog'ingiz ko'rinib qolyapti-ku. Bu yoqda ham ko'rinib qolasiz. Voy, nima qilyapsiz? Bu yoqda ham ko'rinib qolasiz-ku. Ko'rinyapmanmi? Ha. Men ketdim, eshikni ochaman. Asalay, qo'shni yaxshimisiz? Kering. Qizim Savanna bilan oshxonani tez qari. Qayerga ketyapsiz? To'xtang. Tushmadim, birovning uyiga kirib olib nima qilyapsiz bu yerda? Zerak, men o'tiribsiz. Bo'ling bu yerdan, bo'lmasa milisa chaqiraman. Oyo, oshxonada yo'la. Ha, shunaqa degin. Lampochka to'g'irlayapsizmi? Lampochka to'g'irlayapman. Nabodo qiynalib qolmadingizmi bu bo'yichingiz bilan? Yo'q. Erimni ko'rmadingizmi? Eriz nima qiladi mani uyimda? Shunaqa deng. Ha, yaxshi. Biyoda yo'q ekan. Mayli, ketdik qizim. Uzr. Kechirib qo'yibsiz. Ketdimi? Ha, ketdi. Dada? Tinchlikmi? Baribir topib olding-a? Sizni topmay bo'lar ekan. Bolalikka qaytgim keladi. Beshiklarda yotgim keladi, ona sutini totgim keladi. Voy, dada, qanaqa qilib kirdingiz bu yoqqa? Men sig'maymanku. Chiqing qani deb. Xotin. Qanaqa chiqaman? Qanaqa chiqaman? Chiqa olmayapsizmi hali? Qani, mamdo keling-chi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, hurmatli xotinidan qo'rqadigan erkaklar piyoz to'g'rash bahonasida mazza qilib yig'lab olish mumkin ekan. Mahalla raisidan hokim chiqishi mumkinmi? Marhamat, hozirgi loyihamiz shu haqda. Ko'ramiz. Yoshlarni vaqtini unumli o'tkazishimiz uchun shahar qoq markazidan bir kutubxona qilishga qaror qildim. Albatta, bu yoshlarni yaxshi fikrlarga, nima deysiz, Madina? Sizda qanday yangi takliflar bor, Madinaxon? Ha, o'tirib sallam falaqlashib. Kim? Tekin tomoqlar? Tekinxo'rlar? Mazza qilib yeb yotibsizlar, ha? Ha? Turoningdan, hoy, bank. Nimaga to'g'ri ishlamayapsan? Ishlayapmiz. Xalq kelib kredit so'rasa, nimaga bermayapsan? Harakat qilyapmiz. Qanaqa harakat? Ko'rib o'tiribman. Tanish bilishlarga kreditni berib beryapmiz. Ha, navbat reja kiritganlarga berib, 30% 40% larni olib qolib, ha, cho'ta ko'rib. Loyihalashtirilganlar. Eva, chera ovozingni. Ishlasang to'g'ri ishla, o'tir joyingga. Qayt ko'rmay bunaqa qilganlaringni. Xo'p, tushunaman. Ey, yosh fermer, tur o'ringdan. O'tiribsan, ha, chiroylikkina bo'lib. Nega paxtang ham, g'allang ham planing to'lmadi? Ha? O'g'it berilayotgan bo'lsa, texnika berilayotgan bo'lsa, hamma narsa o'z vaqtida berilayotgan bo'lsa. Nima uchun? To'g'rilaymiz. Nimani to'g'rilaysan?
sallandı. Ben kança kança kapı işteyipman, kança kança sukuşları işteyipman. Ötür. Keyin eşittim özünçe yerlerde burçay burçaylarda sot etken imişsen. Özünü sot var ama. Oy pari. Turing orizan. Üstün camorzge mahluye bolu oturupsın mı? Özünçe selfiler kıl bla bla yetişim çaytır burasımla götüşüp. Yoo. Demek yok. Hamma joyga tanışlar sıktaşapsız, bir orta bir gün adam yok. Unaqa ma? Qanaqa? Qanaqa? Hey, qanaqa qilib ishga olgan bo'lsa, shunday qilib ishdan bo'shating, tushundingizmi? Xo'p, bo'ladi. O'tiring joyingizga. Xo'p. Ha, o'rgildim sizdaqa. Chiroylidan. O kadastr. O burgut ko'z. Turunina. Siz nima qilyapsiz? Xohlagan joylaringiz yerlarni sotib o'ryapsiz? Yo'q, unaqa emas. Auksion qilib. Hayn nimasa? Bilganizda yarim kechqurun kimosh savdolarda o'tkazib, men bilmayman hech narsani. Unaqa bo'lgani yo'q. Unaqa bo'lgani yo'q. Shaxsan o'zim nazorat qilaman. Ishlasang to'g'ri ishla, tushundingmi? O'tir joyingga. Xo'p. Ey, o'rgildim sandaqa. Hay. Burgut qarashdan. Ye. Soliq. Labbay. Tadbirkorlarga tegma deyilganmi senga? Ha. Nimaga bostirib bor o'zlaringcha? Bilganlaringni qilyapsan yana. Yaxshi bo'ladi hammasi. Ha, bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. İşlesen doğru işe, düşündün mü? Ahirge ağırlandırışım. Vatır canına. Ha. Durun yine. Özünce ürün basarmanda yürüsen de. Un kılma, hakla geçimi kılamandı. Aslında sen nazorat kılışın gerek bulardı. Manmaz. Man işim boşka. Üzür. Üzür, üzür. Hayır sen sana, vatır canına. Kaytar almaydı başka. Ye. Yeah. İndemasa, xohlagan ishlaringni qilasan. Ye. Ey, rais bu. Nima deganingiz bu? Bo'ladigan ishni qilaylik, bo'ladigan. Shugandan beri sen unaqasan, sen bunaqasan, sen bunaqasan deb bilasizmi bu yoqda sizdan katta lavozimdagilar o'tiribdi. Ha-ha. Ishdan bo'shaysan deydimi menga? Ya, bizam sizga o'xshab hokim bo'lib kutyotibmiz. Ha-ha, hokim bo'lib kutyotibmiz. Bu yoqqa nima kelib o'tirib oldingiz? Mabodo endi mahalla raisidan bir hokim bo'ladigan bo'lsa erta hokim bo'lib qolsa shoshib qolmaydiganman-da. Shunga ripsa qolay dedim-da sizlar bilan. Uzr, uzr, uzr. Mak, mahallaning kamchiliklari bilan tanishib chiqing. Xo'p, xo'p. Bu yoqqa o'tirib oladi. Ishdan bo'shataman deb yoradimi? A, o'zim rais deb saylaganman. Kim bo'lamiz ular? Indamanglar, indamanglar rais bo'l, o'zimizdek. Keldilar. Rais bo'l. Sizga yarashar ekan. Gazni bosing, rais buva, gazni bosing. Bizda eng qiziqarli ma'lumotlardan biri. Dunyoda bir odam bor. U gapirishni umuman bilmaydi. Lekin qayerga borsa, uning ishi osongina bitib ketadi. Kim ekan deysizlarmi? Benjamin Franklin. Bizning futbolchilar shu darajada rostgo'yki, kechagi o'yinda birorta ham raqib aldamadi-yu. Sal yalg'onchi bo'lsa ham bo'ladi. Hamsi futbolchilar, salgina allanglar. Bizda keyingi xabar. Kartishkaning qizilidanmidi, oqidanmidi? Qizilidan. Oyjon nima dedilar? Nima-nima olinglar dedi. Shu esimda yo'q hozir. Sariq sabzi. Sariq sabzi. Bodring, kartoshka. Kartishka. Sabzini sarig'mi, qizilmi? Sarig'dan-a? Bo'ldi, bo'ldi, olamiz. Bo'ldi, olamiz. Hammasi shu yerda bor ekan hozir. Chaqiramiz. Boshqa hech narsa kerak emasida? Olamiz. Nima? Chupa-chups. Chupa-chups? Marojniy. Marojniy? Ha. Ye? Oyim unaqa demagandilar-ku. Deyudilar, menga olib berishingiz kerak. Hech qanaqa marojniy, yogurt, unaqa narsalar yo'q, aldama. Ya. Ya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimisiz? Qizim yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Rahmat, rahmat. Voy bola jonim. Hozir xo'sh bu. Bola jonim. Abi, otaxon. Yaxshimi? Assalomu alaykum. Ishlar zo'rmi? Rahmat, rahmat. Yaxshi, omon bo'ling, omon bo'ling. Omon bo'ling. Ismingiz nima? Ismingiz Rustamjon. Rustamjon. Ha, o'laysizga. Shunday o'g'lim bor edi. O'g'lim bor edi. Qo'yib qo'yganda o'xshar ekansan, bolam. O'xshar ekanmanmi? O'g'limni shunday bo'ldi. Rahmat, rahmat otaxon, rahmat. Sog' bo'lgin, bolam. A, o'g'lim desang ham bo'laveradi. Mayli, otaxon, sog' bo'lsin, bolam. Men qara. Qanday? O'g'lim meni Rossiyaga ketganda. Rossiyaga ketganmi? 12 yil bo'ldi. Ha. Telefon ham qilmaydi. Ey, o'sha yerdan bir o'ris topganda, bolam. O'sha yerlarda qolib ketdi-da. Shunday sog'inganman, bolam. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ezilmang, otaxon. Kelib qoladilar. Kelib qoladilar, otaxon. Seni ko'rib esladim-da. Shunday o'g'limni esladim.
kep qoladilar ota, siqilmang, siqilmang ota. O'zingizni qo'lingizga oling ota, bo'ladi, yaxshi bo'ladi hammasi. Anavi bitta narsani so'rasam maylimi? O'g'limni bir yaxshi odatim bordim. Xo'sh, qanaqa odatim? Magazinga savdoga kirganimizda, shu mashinalarni orqada qolib ketsa, o'g'lim qayerdasan desam, shu yerda men shu yerda menni qo'l ko'tarib qo'yardi. Shu odatini yaxshi ko'rardim bolam. Ha. O'sha yerga borganda, "Voy" deb men shu yerda men otajon deb qo'ysang, shunday ko'nglim ko'tariladi. Yo'q dema bolam. Otajon shu yerda men deb savob bo'la. O'g'lim, shunday sog'inganman. Bo'ldi, yig'lamang. Ota bo'ldi, hammasi joyida bo'ldi. O'ylaysing, umringdan baraka to'p. Bo'ldi, aytaman. O'zingni qo'ling olma, ota. Bo'ldi. Shu oddiy shu gapni aytish kerakmi? Bo'ldi, aytaman. Shunday o'g'limnikida ekan. Rahmat bo'la. Men aytaman, ota. Siz boravering. Aytaman, bunday deboring. Men aytaman, ota. Xo'pmi? Oling, narsalarni oling. Oling, olaveraing. Mashinalardan. Bo'ldiring yaxshi ko'rib. Ha, bo'ldi. Mashinalardan yaxshi ko'rib olaman, ana. Mashinalardan. Ikkita olay shundan. Mana undan olasizmi, ota? Ha, yaxshi ko'radi hammasi. Bu kerak emas, uyda. Ha, bo'ldi, o'zimiz kerak emas, ha. Aha. Rahmat bo'lam. Olaveraing, ota. Bo'ldi. Xo'sh, qara, mana narsalardan ham olamiz. Yana nima? Bunisi boshqacha ekan. Xo'p. Sho' bo'lam. Ha, charchamayapsizmi otaxon? Rahmat bo'lam. Rahmat. A bu og'irlik qilmaydimi o'zingizga? Ha, yo'q. Taksidaman. Yandex. Ha, yordamchi bormi? Ha, bor. Bodringni ham zo'rini olibsiz-da. Rahmat bo'lam. Necha pul bo'ldi bolam? 345 ming so'm. 345 ming. Hozir bolam. O'g'lim shu yerda, ha. Hozir. Nima? Hey, Rustamjon bolam. Hey. Shu yerdamisan? Dadajon, men shu yerdaman. Aha. Aha, shu yerdaman. Boraveraing. Bemalol. Gap yo'q. Xo'p. Tamam bo'lam, rahmat. Bobojon, shu yerdaman deb olgan, ko'l ko'tardi. Dadajon, men shu yerdaman. Voy qizim, rahmat. Bu ham dada dedi. Rahmat. Xavotir olmang. O'g'lingiz to'lavoradi-a? O'g'lim to'laydi. Endi sizdan pul olish ham uyat. Pul omad duo oldiydi-ku. Duo qilay deyman. Shunga bitta duo qilib beraymi? Biz pul olamiz, otaxon. Kassa topshirishimiz kerak-da. Ha, bo'ldi. Charchamang, xo'p, mana. Rahmat bolam. Charchamang. Rahmat. Kelib turing. Xo'p bo'ladi, xo'p. Xo'sh, qancha bo'pti aka? 549.900 so'm bo'pti sizlardan. Chunki o'zingizniki, keyin otaxon chiqib ketdilar-ku, o'g'lim to'lavoradi dedilar. Nima? Qaysi otaxon? Otangiz, dadangiz bo'lsa, hozir chiqib ketdilar. O'g'lim dedilar. Ota, men shu yerdaman dedingiz. O'g'lim to'lavoradi dedilar. Ha, soqolli. Mana nevaram bilan birga aylanib yuribdi dedi. Yo'q, otaxon iltimos qildi-ku, shunchaki bolam bolam shu yerdaman desang bo'ldi dedi menga. Hazillashyapsizmi? Seni ko'rsam o'g'limni ko'rgandek bo'laman dedilar. Men keyin otaxonning hurmatiga, "Ha, men shu yerdaman. Yaxshimisiz? Bo'ldi, boravering, shu yerdaman." deb qo'ydim. Ko'ngli o'ksimasin dedim. Yaxshilik qilish kerak. Qancha narsa berib yuborganini bilasiz. O'g'lim dedi, o'shanga ishonib berib yuborgan. To'g'rimi? Olayman. Nima deganingiz bu? Kassa topshirishim kerak meni. Oylikka ishlayman meni. Qani eshiting gapimni. Bo'ladigan gapdan gapiring. Ko'ladimi? Nima? Beryorasizmi siz ham? Qara, tanimayman otaxon. O'g'lim dedi siz ham. Ha, ota, men shu yerdaman dedi. Yolg'on gapiryapman. Iltimos qildim. Otaxon to'stonga kiradi. Yolg'on gapirmaydi-ku. Yo, siz tushuning. Nima deganingiz bu? Qaysi biriga ishonasiz? Sizga o'xshaganlar juda ham ko'pda, to'rs. Aldaydiganlar juda ko'p. Kelishib olgansizlar otaxon bilan. To'laysiz, tamam bo'ldi. Unaqa ish qilmang. Bo'ladigan ish qiling. Ular menga shunchaki iltimos qildi deyapman sizga. To'lang. Yo, to'lamayman men. O'zingiz qo'yman. Nima deganingiz bu? To'laysiz, to'lab qo'yasiz. 549.900 so'm to'laysiz, keyin chiqib ketasiz. Tushundingizmi? Men bilan hazillashmang. Tushundingizmi? Yo, to'lamayman. Nima? To'lang. Nima qila olasan? Ha, nima? Nima? Qo'ling bilan ushladingmi? Nima qo'lingdan keladi? 900 ming bo'ldi, tushundingmi? O'tar joyingga qarachi, tushundingmi? Bilasanmi nech pul bo'ldi? Nima bo'ldi? Ko'rdim, xullas, tushundingmi? Hozir nima qilganingni ko'rdingmi? To'lamayman. Ko'rdingmi nima qilganingni? Xolmurod? Ha, darsda. Ha, yaxshimisan? Ishlaring zo'rmi? Yaxshi. Ana fizika o'qituvchisi bozorligini qilib qo'ydim. Ha, endi sessiyamiz 5 ga yopiladi. Ha, hozir boraman.
Hop mu? Oldu, buldu. Domla gayet koy. Biz açtık. Hopte. Tamam. Hop. Bir tulparım bar edi. Ko'plar unga zor edi. Tulpor emas u menga ham do'stu ham yor edi. Sotib yubordim men uni bankdan qarzim bor edi. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.